Hammaga assalomu alaykum, radiolarimiz yaxshimisiz? Bugun sizlar Behruzbek kanalida xudo xolasa Highlife Electronics, ya'ni og'zimdan tushmayotgan Highlife Electronics eng arzon do'konda postini aytib o'tman sizlarga. Biz bilasizlar gap aytimiz, amalda ko'rsatib beramiz. Boshqalarga o'xshab eng arzonligi bizniki, eng arzoni 12 minni deb aytamiz. Amalda narxlari bilan bugun sizlarga hammasini ko'rsatib beraman. Xudo xolasa narxlarini ko'rasiz, solishtirib ko'rasiz. Любой bir do'kon bilan solishtirasiz, xudo xolasa o'zimni deydi. Bizda eng arzonimiz Xorazmda, bizda arzoni yo'q deb aytgan do'konlar bilan sizlar o'zlaringiz xudo xolasa Highlife ni solishtirib ko'rasiz va narxlarni xudo xolasa ko'rasiz. Lekin bunlar arzonini topsangiz kommentariyada yozib qo'yinglar. Ishyo do'kon arzon deb. Asa bir ko'rib chiqamiz narxlar bilan ketdik. Assalomu alaykum, akajon, yaxshimisiz? Sog'lik, yaxshimi? Qarang, og'a, bugun bizlar siz aksiyalarni, barcha telefonlar narxlarini tanishtirib berasiz. Bizda nafaqat telefonlar, bizda planshetlar, Dysonlar, notebooklar va undan tashqari soatlar, AirPodslar ham bor, to'g'rimi? To'g'ri. Bugun birinchi iPhone 17 dan tanishtirib bering bizga. Yuring. Endi Pro Max'larimiz silver rangidan, orange, blue hamma rangdan to'g'ri. Hamma rangidan bor. Buni narxi silveri 1580 bo'lib turibdi hozirda. Nalichkada, to'g'rimi? Nalichkada shunaqa. 256 ligi. 256 silver, sim varianti 1580 dollar turibdi. Keyin bizda bo'lib to'lashni olsangiz bo'ladi. $600 oldindan bersangiz, $120 dan 12 oyga chiqarib beramiz. $120 dan, to'g'rimi? Shunaqa. Shunda opsi qanchaga tushyapti bu 12 oyga? Sizga 12 oyga $2040 ga tushyapti. Aha. Bu $400 necha dollar bo'lyapti ustamasi. Ustamasi 400 Bizda foiz bo'lmaydi. Halol narsaga shu kelishilgan summani bo'lib to'laysiz. Ha, tushundim. Endi qarang, yana bitta yoqqan tarafi iPhone 17 sotib olgan odamga yana nima qo'shib berasiz? Bizda bonuslari bor, $50 ga yaqin tushadi. Original golovka 3 pillik, keyin stiklo chexol qo'shib beramiz. Stiklo, chexol, original golovka ham qo'shib berib turibdilar. Imini narxini ko'rdingizlar, yaxshilab videoni boshqatdan qaytarib, solishtirib ko'ringlar boshqa любой bir do'kon bilan. Endi qarang, iWatch sotib oladigan bo'lsalar, iWatchni любойdan bor, to'g'rimi? Любойdan zakaz bilan keltirib beramiz. Narxlar ham buniki arzon. Narxlari ham hozirda 11-seriya $385 bo'lib turibdi. Wow. Buni ham nasiyaga chiqarib beramiz. Bu ham narsaga bor, to'g'rimi? Endi qarang, planshetlarga keladigan bo'lsak. Planshetlarimiz iPadni hammasidan bormi? Hamma turidan mavjud. Biz zakaz bilan keltirib beramiz bularni ham. Bu yerda vitrinada turibdi ekan, 3-4 tasi. Ham turibdi. iPad mini, iPad Air 6 va iPad Airlarimiz vitrinada ham turibdi. Bemalol kelib, tekshirib ko'rib, qaysi biri yo'qsa, o'zni ishingizga mos qilib olib ketsangiz bo'ladi. Bo'ldi, tushundim. Endi qarang, bizning podpishchilarimiz orasida iPhone yaxshi ko'radiganlar bor, Samsung yaxshi ko'radiganlar bor. Samsung yaxshi ko'radiganlar uchun bir Samsunglarni ham obzor qilib bering. Bizda S variant S25 dan boshlab S26 Ultralar zakaz bilan keltirib beramiz. Hozirda o'zimizda A variantlar bor, A26, 36, 56 lar mavjud. Bular narxi qanchadan? Bular narxi $128 dan boshlanadi. A6larimiz bu so'mda 1,5 million so'mga to'g'ri keladi. 1,5 million so'm atigi. Keyin A26 dan boshlab A56 gacha nasiyaga chiqarib bersak, bonusga AirPods ham qo'shib beramiz. Ha, tushundim. Bonuslari ham bor. Bularni ham savdo, nasiya savdoga berasizlar, to'g'rimi? Chiqarib beramiz. Yana qo'shimchasiga AirPods ham qo'shib beramiz deyapsiz. Hozirda aksiya bo'lib turibdi. Bularni oldin faqat 4 oy, 6 oy, 8 oy, 12 oyga chiqarib berardik. Hozir 3 oylik, 4 oylik ham chiqarib beramiz. Masalan, hozirda A306 zo'r qulay turibdi. Masalan, 6 oyga oladigan bo'lsangiz, bor yo'g'i $15 ustidan bo'lib turibdi. $15 atigi. Atigi $15. Yana ustiga AirPods bonus ham bor. Chotki, вообще chotki. Dyson fenlarimizdan ayollar uchun bir obzor qilib bering menga. Narxlar qanchadan bo'lib turibdi? Dyson fenlarimiz $450 dan boshlanadi. Masalan, bu rangi. Bu original, to'g'rimi? Original emas. Bular $500 bo'lib turibdi. Rangiga farq qiladi bular. Ha, rangiga qarab narx o'sadi, to'g'rimi? Narx o'zgaradi. Ha, tushundim. Bu qanchadan dedingiz? $450. $450. Bu nang? Bu $500. $500, to'g'rimi? Xo'p, bularni ham zakaz xohlagan turini, xohlagan rangini olib beramiz. Xohlagan rangini olib beramiz. Bular ham nasiya savdoga bor, to'g'rimi? Bor. Bitta narsa aytilgan bo'lsam, bulardan ham o'z aksiyasi bor. Mana bu rangi bilan yana bir boshqa rangga, ikkita rangga o'zini pulini bo'lib to'lash. Masalan, $100 boshlanish beriladi. Qolgan yana 4 oy davomida $100 dan to'lab boriladi. Opsiyasiga $500 ga tushadi. Bu degani o'zini summasini bo'lib to'lash. Halol nasiya. Men buni ochib beringchi, rangini bir ko'raylik. Bu orange rang menimcha, to'g'rimi? Yo'q, bu ochib bo'lmaydi. Ha, ochib bo'lmaydimi, to'g'rimi? Bu ochilsa o'sha chotki. Tushundim, ajoyib, вообще zo'r. Ko'ryapsizlar, radnolar, bu yerda hammasi narxlari eng pastki narxda turibdi. Xorazmda hali mini narxda qaysi do'kon sotishini bilmayman, lekin men birinchi Highlife Electronicsda shu narxlarni ko'rdim. Men o'zim ham iPhone sotib olgan payti iPhone 13 ni где-то o'zi $500-600 to'g'rimi? Lekin men shu paytda kreditga olganmiz, nasiyaga deb sotdilar, lekin bizga 20 millionga tushgan.
Tushundingizmi? 500 dollarlik narsa 6 millionlik narsa 20 million so'mga tushgan. Yaqinda yanvar oyida to'lab tashladik biz 20 millionni yopdik. Bu telefonimdan men 2000 dollar oldikmi biz? Necha dollar oldik buni? 2000 dollar oldik, lekin sizlardan necha bu? 512 lik bu. 1920 shunaqa bo'lib turibdi. Siz so'ragan paytingiz ham hozirdan aniq narxlarni pod zakaz keltirib beramiz chunki. Bularda 1920 dollardan sotilib turgan, yana ustidan bular podarka ham qo'shib berib turibdi. Golovka, chexol, siklo. Men olgan paytda 2000 dollar oldim. Men hech narsa qo'shib berganlar yo'q, yana qimmat oldim men. Ko'rdingizmi? Shuning uchun adashqamanglar, adnoylar. Men reklama uchun aytib turibdi, boshqa emas. Haqiqatan arzonlik uchun sizlarga aytib turibman. Adashqamasliklaringiz uchun. Endi bu yerda qarang. Oddiy chexol yoki oddiy laminat emas. Men bitta zo'r laminatlar va zo'r chexollar ham bor, to'g'rimi? Eng zo'rlarini qo'shib berasizlar. Eng zo'rlarini qo'shib beramiz. So'ramoqchi bo'lgan narsam iPhone 13, iPhone 14, iPhone 15 ular ham bormi? iPhone 13 bor, 15 ni o'zi, 13 ni o'zi shular bor. Bular B3 variantlari bor lekin. Yo'q, B3 ni varianti hozirda yo'q, chunki biz B3 ni trading qilib olamiz. Qachonki biron kishi keltirib bersa, biz olib qo'ysak, bo'ladi B3 ni. Keyin sotaverasizlar. Sizlarda trading varianti ham bor, to'g'rimi? Trading varianti ham bor. Trading varianti, ya'ni bizlarda ko'na telefonlaringiz bo'lgan bo'lsa, ko'na telefonlaringiz ikkalib topshirsangiz, iPhone bo'lgan bo'lsa, ustidan doplata dasturdan toza iPhone kitaverasizlar. Qo'shimcha bitta narsa, 13 Pro Max dan baland bo'lishi kerak, 13 Pro Max dan boshlanishi kerak, 85 yonkisidan baland bo'lishi kerak, korobkasi bo'lishi kerak. Hech qayerda almashmagan bo'lsa, olib qolamiz. Sizlar shu olib qolingan telefonlarni bu ishli variantlarni sotib olsangizlar ham bo'ladi. Ko'rasizlar, dokumenti bo'lsa, 85 dan yuqori bo'lsa va holati ideal bo'lsa olib qolamiz deyaptilar. Ya'ni bu degani уже yaxshi narsani olib qolasizlar va yaxshi narsani sotasizlar. Sifatli narsani sotishimiz uchun o'zimiz ham yaxshisini olib qolamiz. Chotki, vashcha zo'r. Endi bu yoqda notebooklar ham bor bizda, to'g'rimi? Notebooklarni, iPadlarni bir nima qilib bersangiz? MacBooklarimiz bor. MacBook. Bularni ham xohlagan turdan zakaz bilan olib kelamiz. MacBook Airmi, Promi, M5lar eng modellarini olib kelib beramiz. Hammasidan bor, to'g'rimi? Bor. Chunki Toshkentdagi filialimiz bor, o'sha yerdan zakaz bilan olib keltirib beramiz. Tushundim. O'zi qancha nimada viloyatlarda filiallaringiz bor? Buxoroda bor 3 ta filialimiz, Toshkentda 2 ta filialimiz, endi bu yoqda yangi ochilgan, hozircha bitta filialimiz bor. Xudo xolasa bu yerdan ko'paytiramiz inshaalloh. O'tiramiz. Chotki. Okajon, menga boshqa takliflaringiz ham yoqdi. To'g'risi, men sizlarning do'konga kelgan payti narxlarini eshitib lol qoldik, to'g'risi oyim bilan ikkimiz ham. Radnoylar, reklama emas, prosta sizlarga maslahat, bir kelib ko'ringlar, vaqtlaringiz yetmaydi. Zato 2 million 3 million so'm pullaringizni tejakka olasizlar. Endi 2 million bo'lmasam, uzoqqa 800 ming so'm pullaringizni tejakka olasizlar. 800 ming so'm baribir kerak-ku, masalan, hozir hammada krizis payti. Shuning uchun ajoyib payti bir Highlife Electronics bilan bir kelinglar, solishtirib ko'ringlar. Og'a, katta rahmat. Kelgan klientlarimiz xudo xolasa chotki qilib xursand qilib berasiz. Chiroyli narxlarda taqlab tutib beramiz. Xudo xolasa. Endi sizlarga bir manzilni tushuntirib beramiz. Radnoylar, endi sizlarga bir batafsil manzilni tushuntirib o'taman Highlife Electronics'ni. Chap tarafimizdan keladigan bo'lsangiz, sum taraf, ya'ni 5 blok tarafdan kelasizlar. O'ng tarafimiz esa bu yon taraf Ozer. Iberasi Könabani joylashgan. Agar dim topolmaydigan bo'lsangiz, pastda nomerlarini va profillarini qo'yib qo'yaman, bemalol telefonlashib kelsangiz bo'ladi. Lekin to'g'risi o'zimning fikrim, bu yerdan arzon do'kon topganim yo'q, radnoylar. Lyuboy yer bilan solishtirib ko'ringlar. Bularda ham podarka qo'shib berib turibdilar, ham arzon. Odam xalqni o'ylaydilar, chunki sizlar ustidan ko'p pul qo'yib turganlar yo'q, gap qisqasi. Boshqa yerlarda ko'ra arzon, bizniki eng arzon deydilar, lekin amalda ko'rsatib bera olmaydilar shu narsani. Bularda gap yo'q, unday narsalar yo'q, lekin amalda qilib berib turibdilar. Asa hammangizni Highlife Electronicsga kutib qolamiz. iPhone olajak vaqti adashmanglar. Meni taklifimga birgalikda ko'ringlar.